Bugünkü kunda joylarda sektor rahbarları, mutasaddi rahbarlar tomonidan o'tkazilayotgan sayyor qabullarning xalqning dardini eshitish, ularning muammolarini hal etishda kutilgan natijalar. Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i Do'stlik tumani Saratepa mahallasida sayyor qabul o'tkazdi. Muloqotda aholini qiynayotgan 25 dan ziyod masalalarga yechim izlanib, bir guruh ehtiyojmand oilalarga yordam ko'rsatildi. Dastlab shu haqda. Sayyor qabul avvalida ehtiyojmand oilalarning 5 nafariga tikuv mashinkalari, 2 nafariga bir martalik moddiy yordam, 2 nafariga kredit mablag' ajratilganligi hamda 2 nafar yoshga oliy ta'lim muassasasi uchun shartnoma puli to'langanligi haqidagi sertifikatlar topshirildi. Muloqotda saratepaliklar o'zlarini qiynab kelayotgan 25 dan ziyod muammolarini hal etishda sektor rahbaridan yordam so'rashdi. O'g'lim Shuhratov Jolombek yurak tugma nuqsoni bilan tug'ilgan. Yurak paroq bo'lib 4 yilmi 5 yil murojaat qildim. Toshkentga bordim, Samarqandga bordim. Mablag' topolmadim. 3-chi maktabda sayyor yig'ilishi bo'ldi. General kevdim, men murojaat qildim. Murojaatimni amalga oshirdi. O'g'lim operatsiyasi Samarqand viloyati ko'p tarmoqli bolalar ana shifoxonasida bo'ldi. 7 soat degan operatsiyadan chiqdi. Mana nasib qildi, ko'rdim, yaxshi yurdi, mana bolalar qatar maktabga chiqyapti. Kelganda murojaat qilgandim bog'cha masalasi. Bog'chada transformator yo'q edi. Ovqatni bolalarga o'choqda pishirib berardi. Keyin domlarning orasiga trotuar yo'q edi. Loyda bolalar, odamlar qiynaladi. Lekin mingdan ming rahmat. Murojaatim yerda qolgan yo'q. Transformator ham qo'ydirtirib berdi. Iloji boricha trotuarlar qilib berdi. Bitta emas, ikkita murojaatimni inobatga olib yordam berishdi. Sayyor qabulda murojaatlarning aksariyati joyida bartaraf etildi. Shu qatorda mahallabay va fuqarobay ish samaradorligini oshirish, ko'tarilgan muammolarni bartaraf qilish yuzasidan sektor rahbarlari va tegishli idoralar mas'ullari hamda mahalla faollariga topshiriqlar berildi.